meni aldaganday seni ham aldaydi. Mana ko'r. Senga o'xshagan qancha qizlar bilan gaplashgan? Axir qanchasini lentirgan? Kech bo'lmasdan ko'zingni och. Nomardning navbatdagi qurboniga aylanma. Axir o'zini sodda ko'rsatganiga ishonma. Yoqdimi? Ha. Boshqa dunyo. Boshqa dunyo. Bizga biror xizmat bormi? Men rasmimni ham shunaqa chiroyli qilib chizib bera olasizmi? Shunday chiroyli qizni chiroyli qilib chizib bermasak, yurgan ekanmiz o'zimizni rassom deb. Gapga o'qiganmisiz nima balo? Gapga hamma ham o'qigan. Faqat uni ishlatishni o'z vaqti bo'ladi. Biz mana shu vaqtni topib gapiramiz. Boyadan beri biz deysiz. Biz deganingiz kim? Men va Ilhomim. Biz aka-ukamiz. Bir-birimizni to'ldirib yashaymiz. Unda juda yaxshida. Ilhomingizga aytingchi, men rasmimni chizishga vaqt topar ekanmi? Aytgancha. Sizni rasmingizni chizish kerak-da? Ha. Qani, marhamat bizni shohona taxtimizga. Siz bir chiroyli qilib rasmingizni chizib beray. Xo'p. O'tiring. Qani bo'lmasa boshladik. Qani. Menimcha, kulib tursangiz yana ham chiroyli bo'lib ketsangiz kerak. Ha, mayli mana. Nega o'ylanib kulyapsiz? O'zim shunchaki.
Mayli, rasmni boshlang. Menga qara. Ursam ham, so'ksam ham, xo'rlasam ham ketmayapsan. Nimaga bunaqasan? Axir, boshqasini sevib qoldim deyapman. Shuni tushunasanmi o'zi? Ajrashmoqchiman sen bilan. Menga yoqmaysan. Umuman yoqmaysan. Bobur aka, hech bo'lmasa sayyorani o'yling. Ajrashish osonmi? Uni taqdiri nima bo'ladi? O'zim xabar olib turaman. Faqat tezroq hayotimdan chiqib ket. Joningga tegmadimmi? Shuncha azob yetmayaptimi? O'zing ham bilib, rozi bo'lsang nima bo'ladi? Menga qara. Yig'idan nima foyda? Sen ham baxtli bo'lishga loyiqsan. Faqat men bilan emas. Tushun, Saida. Men bilan baxtli bo'la olmaysan. Bilasanmi? Men yuragi xasta bo'lgan bir qizni sevib qoldim. Ha, sevib qoldim. Nima? Nahotki, u qiz hali bemormi? Ha, u kasal. Men uni baxtli qilishga so'z berganman. Bunaqa bo'lishini o'zim ham kutmaganman. Mayli. Men roziman. Hammasiga roziman. Mayli, ajrashamiz. Faqat boshqa bizni umuman bezovta qilmang. Men ham hayotingizdan chiqib ketaman. Yaxshi. Iye. Siz g'alati ekansiz-ku. Kulib turib ham yig'lash mumkinmi? Meni yuzim kulyapti, xolos. Yoshlarim ichimdan kelyapti. Nima bo'ldi sizga? Bo'yig rasmdan ta'sirlandim shekilli. Qiziq. Sochlaringiz chiroyli ekan. Rahmat. Qachongacha shu rasmlaringizga mahliyo bo'lib yurmoqchisiz? Bu nima deganing? Menga qarang. Nega o'zingiz jinnilikka solasiz? Qachon orzu-havas qilamiz? Odamlarda yashaymiz. Qiziq gapirasan, ha? Nima? Hozir odamda yashamayapmizmi? Nima xohlaysan o'zi? Hamma narsamiz bor bo'lsa. Qolgani sekin-sekin bo'lyapti. Bo'ladi ham. Ozgina sabr qilish kerak faqat. Yana shu gaplar. Yana shu xom xayollar. Jonimga tegdi. O'tgan safar yaxshi ish topib berdim. Menga ijod kerak edi deysiz. Xo'p, mayli, ijod qiling.
Faqat pulni ko'proq toping. Ey, rasmga qara. Zo'rligini. Ey, menga qara. Ko'p pulni boshingga urasanmi? Yo, pishirib yeysanmi? Hammasi yaxshi bo'ladi, deyapman-ku. Mana bo'lyapti, sekin-sekin. Sabr qil. Xursandchilikda yasha. Kayfiyating tushirma. Ey, sizga xursandchilik bo'lsa bo'ldi. Qachon jiddiy bo'lasiz? Hayotda har doim pozitiv kayfiyatda yurish kerak. Shular bilanmi? Mana shu rasmga egasi. Hali ham pul bergani yo'q. Siqilib yurganim yo'q-ku. O'tiribman, kayfiyatim a'lo. Men nima dardda, siz nima g'amda? Rasmga qara. Taqdirning ishlari juda qiziq bo'ladi. Nega unaqa deyapsiz? Endi aytaman-da. Hech kuzatganmisiz? Inson o'zi izlagan, o'zi xohlagan insonni teskari xarakterdagisiga duch keladi. Endi bu ham taqdirning o'yini bo'lsa kerak-da. Ha, nimasini aytasiz? Buni ham bir hikmati bo'lsa kerak. Balkim. Endi bilasizmi? Hikmati bor yo'qligini bilmadim-u. Lekin men rasmingizni chizib bo'ldim. Darrov? Shunaqa. Qani? Marhamat. Menga qarang, muncha yig'loqsiz. Qancha dardingiz bo'lsa ham, birovga bildirmang. Aksincha, doim kulib yuring. Hayotda doim pozitiv bo'lish kerak. Katta rahmat rasm uchun. Mayli. Shuncha gaplashib, bir-birimizni ismimizni so'ramadmiz. Men ismim G'ofar. Meniki Saida. Yaxshi. Saida. Tanishganimdan xursandman. Rasm yoqqanidan 2 karra xursandman. Mana. Salomat bo'lishga majbursiz. Yana bir bor tanishganimdan xursandman. Rahmat ketdikun. Yaxshi boring. Sog' bo'ling. Mayli, yaxshi boring. Bugungi missiya bajarildi. Endi uyga qaytaman. Voy, aytgancha. Rasmni pulini bermabman-ku. Ha, o'lasaydi. Yana qovunchirding-a. Uf, nima deb o'ylaydi endi? Qaytib boraman. Mana bu yerdagi rassom yigitni ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Ha, mayli.
Opa, yaxshimisiz? Ha, keldingmi? Charchamayapsizmi? Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Nima gaplar? Tinch. Bugun sobiq eringizni ko'rgandim. Yonida qandaydir qiz o'ralashib yuribdi. Mijozidir-da? Bilmadim. Mijozi bo'lsa, xiringlashib o'tirmasa kerak. Rasmlari bor. Mana ko'ring. Shunaqa yuraversin-chi. Oxiri nima bo'larkin? Sen kuzatishda davom et, tushundingmi? Xo'p, opa. Ovqat yeysanmi? Aha. O'tir. Bo'riday ochma. Ko'rmay. Iya, kimni ko'ryapman? Keling. Bu qizcha kim? Bu meni qizim Sayyora. Iya. Ana bo'lmasa. Hali qizman bording? Men sizni o'zi 18 yoshli qizaloq deb o'ylabman. Gapni ham olasiz-da. Ha, aytgancha, kecha xayol bilan bo'lib, rasmni pulini berish esimdan chiqibdi. Mana. Yo, qo'yavering, qo'yavering. Shu pulga qizingizga bu narsa olib berasiz. Iltimos, oling, meni xijolatga qo'ymang. Yo, unaqa qilmang, xafa bo'laman. Agar shunaqa qilsangiz, keyin safar rasmingizni chizib bermayman. Voy, iflosi. Bular yana bir nimani boshlamoqchimi deyman. Kimni aytyapsiz? Sobiq xotinim ukasi. Yana meni ortimdan poylab yuribdi. Hozir kelaman. Siz o'tirib turing iltimos. Xo'p. Voy, nima qilyapsan? Yur bu yoqqa. Yur bu yoqqa. Tinchlikmi? Qachongacha hayotimga aralashasan? G'ofir aka, tez qo'yasanlarmi yo'qmi? Bu yerda suratga olishni o'rganayotgandim. Siz meni noto'g'ri tushundingiz. Aldama meni. Menga ustozim birikta suratlar olib kelgan degandi. Agar yana bir marta hayotimga aralashsang, yomon qilaman. Xo'p bo'ladi. Yo'qol ko'zimdan. Qara, rosa chiroyli chizganlar. Senga yoqdimi? Tinchlikmi o'zi, nima gap? Bulardan qutula olmasam kerak. Xotinim ukasi. Aniqrog'i, sobiq xotinim ukasi. Siz ham ajrashganmisiz? Ha. Baxtga qarshi shunday. O'xshash taqdirlar. Nima, siz ham? Ha, men ham. Menimcha bu yerda qiladigan ishim tugadi. Agar vaqtingiz bo'lsa yuring men bilan. Ustaxonamni ko'rsataman. Hamma chizgan ijod namunalarim, chizgan asarlarim o'sha yerda. Mayli kuya, sizga og'irligimiz tushmaydimi? Bu nima deganingiz? Baribir ham shundoq ham o'sha yerga ketyapman. Qani ketdik bo'lmasa. Yura qolinglar.
G'ofir akamning ham hech baxti ochilmadi. Shu qiz baxti bo'lsin-da. Mana shu meni ustaxonam. Ha, juda ham chiroyli ekan. Endi bu rasmlarni birma-bir ko'rib chiqish kerak. Ha, ko'rib chiqishga ham ulgurasiz hali. Mana bu eng yoqtirgan ishlarimdan biri. Menimcha sizga ham yoqadi. Bu qora suv dahasi. Ha, chiroyli. Shaharni o'z holicha o'zgartirmasdan chizishga harakat qildim. Qarang, har bittasi o'z xarakteriga ega. Bu ham bir tarixiy surat. Yoqtimi ustaxona? Yoqdi, juda ham. Juda chiroyli. Yaxshi. Hali bu yerga ko'p kelamiz. Alo? Alo, opa. Ishlar jiddiy ko'rinadi. Bu nima deganing? Kechagi ayol ana rasmini ko'rsatdimi? O'sha yana keldi qizi bilan. Qizi bilan? Ha, menimcha shunaqa. Ular G'ofir akam bilan rossa kulishib o'tirishdi. Keyin nima bo'ldi? Keyin shu qo'l ushlashib qayoqqadir ketishdi. Meni baxtli qilish qo'lingdan kelmadimi? Baxt nimaligini sen ham bilmay o'tasan. Ko'rsataman senga. Menga uning manzili bilan telefon raqami kerak. Top berasanmi? Opa, xafa bo'lmang-ku. Jonga tegdi mana shu o'jarliklaringiz. O'zi shu ishga bekor aralashibman. G'ofir aka bilan ajrashdingiz. Xo'p, mayli. Lekin u kishi bilan biz aka-uka edik. Safsata o'qima. Opa, tushuning. U odam endi sizning eringiz emas. Qachongacha uni ortidan o'g'riga o'xshab poylab yuraman? Sizdan baxt topmadimi? Bo'ldi, bas qiling. U ham baxtli bo'lishga haqli. Nima? Shu gaplarni uyalmasdan gapiryapsanmi? Senga men azizmi yo o'sha pochchang azizmi? Nima, men xohlamadim ajrashishni. Meni ham baxtli yashagim keladi.
siz emas. Nafsingiz xohladi shu ishni. Ayol deganda ozgina sabr, qanoat bo'lish kerak. Sizda esa yo'q. To'g'ri, yosh bola turib sizga aql o'rgatishim biroz kulgili. Lekin siz katta bola turib nega shu narsalarga tushunmayapsiz? Qachondan beri bunaqa aqlli bo'lib qolding? Opa, agar shunaqa bo'lsa, bor. Meni sendek ukam yo'q. Men aytadiganim ayt. Opa, bu nima deganingiz? Nega tushunmaysiz, opa? Xo'p, o'sha ayol bilan gaplashib uni qaytardingiz. Keyinchi? Keyin ertaga yana boshqasi keladi. Endi eringiz oldiga kelgan har bitta qizni shunaqa kuzatib yurishim qoluvdi. Siz shularni hammasi bilan gaplashib chiqmoqchimisiz? Yo'q. Opa, bunaqasi ketmaydi. Yaxshisi, siz ham o'z baxtingizni topishga harakat qiling. Nozim, sen tushunmayapsan, akajon. Balki men pochchani qaytarmoqchidirman. Yarashmoqchidirman. Yordam berasanmi? Sendan bu eng oxirgi iltimosim. Shuni xalqqa bergin, akajon. Boshqa bezovta qilmayman. Opangni baxti uchun. Xo'pmi? Xo'p, mayli, qilaman. Lekin bu oxirgisi. Sizlarni yarashishingiz uchun. Sevib qolgan odam telba bo'ladi. Oshiqlik ko'zlaring ko'r qilar ekan. Buni ko'ngil bergan inson biladi. Men baxtli bo'laman faqat sen bilan. Sen bilan yashasam bir umr shodon, yurakda qolmasa zarracha armon. Bir ko'rib aqldan ozganman, ishon. Men baxtli bo'laman faqat sen bilan. Menga kerak emas sendan boshqasi. Sen bilan charog'on jonim dil qasri, sen bilan go'zaldir muhabbat fasli. Men baxtli bo'laman faqat sen bilan. Yolg'izim. Men uchun bitta jilmaygin. Oshiqlik bahori sessin dil maydin. Yashayman. Bir umr xafa qilmayin, men baxtli bo'laman faqat sen bilan. Menga yordam bergin. Qalbimni tushun. Sensiz bir kun qolsam, ahvolim tushkun. Bir bor yig'latmayman deb qasam ichgim. Men baxtli bo'laman faqat sen bilan. Qadrlab yashaylik biz muhabbatni. Kel. Umrini yashnat oshiq ahadni. Butunlay o'chirib dildan hasratni men baxtli bo'laman. Faqat sen bilan. Sevib qolgan odam telba bo'ladi. Oshiqlik ko'zlaring ko'r qilar ekan. Buni ko'ngil bergan inson biladi. Men baxtli bo'laman. Faqat sen bilan. Balki muzqaymoq yermiz, a? Yosh bo'lamisiz? Bu yosh bolalik emas, romantika. Assalomu alaykum. Hali romantikman deng. Mayli bo'lmasa. Ikkita muzqaymoq bering. Mevalimi yoki shokoladli? Shokoladli bo'la qolsin. Xo'p. Romantik ekanligim bilinmaydimi? Yo'q, unchalik emas. Lekin haqiqiy ijodkorlar romantik bo'lishadi deb eshitganman. Mana bizda haqiqiy ijodkor. Menga ko'proq samimiyligingiz yoqadi. Mana marhamat. Rahmat. Yana erib ketmay? Men ko'yarmayman. Agar hozir o'z vaqtida yemasak, qo'limizdagi muzqaymoq yerib ketishi mumkin.
Ha, doğru aytasız. Sensiz dünya tar canım. Kalbim senge zar canım. Dilimde yu tilimde senin ismin bar canım. Muhabbetnin şehride, gözlerimnin sehride, yuragimnin muhrida senin ismin bar canım. Aşık dilim çüngin. Meni ko'rsan quvongin. So'zlarimga ishongin. Sensiz dunyo tor jonim. Qalbingda topib qadr. Yashamoq menga baxtdir. Unutma. Butun umr qalbim senga zor jonim. Ne go'zallar yo'limda. Ne imkonlar qo'limda. Vafo so'zi yangragay dilimda yu tilimda sherlar u bayotimda unutma hayotimda eng so'nggi najotimda sening isming bor jonim. Saida, sizga bir gap aytmoqchiman. Lekin ko'ngilingizga tegib qolishdan juda ham qo'rqaman. Men bilgan G'ofir aka ko'ngilga tegadigan gap gapirmasa kerak. Juda ham jiddiy masala. Taxmin qilib ko'rdim. Yo'g'i. Ayting-chi. Mayli, siz ayta qoling. Ko'nglimga olmayman. Bilasizmi, ozmi ko'pmi bir-birimizni bilib oldik. To'g'ri. Bu gaplarni hozir aytish noo'rindir. Lekin aytmasam bo'lmaydi. Siz bunaqa ikkilanib gapirmasdingiz-ku? Sayyoraga otalik qilsam degandim. Uni o'z qizimdek yaxshi ko'rib qoldim. Xuddi taxmin qilganimdek bo'ldi. Bu masalada shoshilish kerak emas deb o'ylayman. Shoshib ikkinchi bor kuyishni ham xohlamayman. Ayol boshim bilan katta shaharda ota-onamdan uzoqda yashab yuribman. Agar ikkinchi marta yana xato qilsam, hech kim meni kechirmaydi. Bu yerda qola olmayman. Qishloqqa qaytsam, onamga qiyin bo'ladi. Ayb o'zida ekan deb qishloqdagilar gap qilishadi. Juda ham tez fikrlamadingizmi? Nahot men shunaqa bo'lishini xohlasam. Hayotimda hamma narsa juda tez bo'ldi. Turmushga chiqishim, farzandli bo'lishim, ajrashishim ham. Shuning uchun shoshilmayman. Ruhan tayyormasman. Istagan ishni o'ylashingiz mumkin. Faqat meni sizga befarqmasligimni bilib qo'ysangiz degandim. Ayolingiz bilan nega ajrashgansiz? Buni eslash og'ir. Borimga ko'nmadi. Chiroyligina hayotimiz bor edi. Ammo u ko'proq narsa talab qildi. Balki ayb o'zimdadir. Balki yaxshi kunlarimiz kelishiga uni ishontira olmagandirman. Bilmadim. Xullas, u mendan voz kechdi. Mendan yaxshirog'ini topishga intildi.
Oy. Hech bo'lmasa uyda rasm chizmang. Ertangi kun uchun senga sovg'a tayyorlayotgandim. Shuni ham ko'rib qolding. Rasmdan boshqa nima ham sovg'a qilardingiz? O'zim ham taxmin qilgandim shunaqa sovg'a bo'lishini. Nima? Nimalar deyapsan? Og'zim bor deb hamma narsani gapiraveradimi odam? O'z sen qachon nolimay yashaysan? O'z shunaqa kuning bo'lganmi? Ey, men senga gapiryapman. Jahlimi chiqarma. Mana bu nima? Bu nima dedim? Zanjir. Ko'r emasman, ko'rib turibman. Qayerdan keldi bu? Xariga. Xalik. Dugonalarim sovg'a qiluvdi. Aldama. Nimaga dovdiraysan? Nega aldayman? O'zingiz olib berolmaganingizdan keyin birovlardan sovg'asini nega surishtirasiz? Avval eplab qo'ying, keyin gapiring. Seni bunaqa noshukurligingni bilganimda hayotda uylanmasdim senga. Unda kech bo'lmasdan ajrashib qo'ya qolaylik. Meni ham jonim ketaydi, bunaqa hayot. Bo'ldi, bor uyga kir. Sen bilan keyin gaplashaman. Hozir jahl ustida bir nima qilib qo'yaman seni. Bor uyga kir dedim. Feruza! Shundan keyin turmushimiz bo'lmadi. Shunaqa gaplar. Agar erkakning qo'li kalta bo'lsa yomon. Ayolning ayolligi shunaqa paytda bilinadi. Haqiqiy ayol erini yomon kunida turib beradi. Yo'g'idan bor qilib borini tog' qilib yashasa, yaxshi kunlar albatta keladi. Afsuski u shularni bilmadi. Sabr qilmadi. Mana hamma narsaga erishdim. Uy, mashina. Hatto ko'pchilik havas qiladigan ustaxonam ham bor. Lekin endi hammasi kech. Agar men bilan qolganda hozir afsuslanmasdi. To'g'ri. Mayli. Asosiysi sizda yurak bor. Hali chin baxtingizni topasiz. Nima ham derdim. Balki bu ham yaxshilikkadir. Taqdirning ishida. Ko'ramiz, boshqa ilojimiz yo'q. Bo'pti, men bora qolay. Bugungi kun uchun sizga katta rahmat. Yuring, kuzatib qo'yaman. Mayli. Sayyoraga otalik qilsam degandim. Uni o'z qizimdek yaxshi ko'rib qoldim.
boyunca istedodliler yetişip çıkarken. Ana şunda istedodli aktyorlar. Opa men ketdim, şaharda biraz işlerim var. Yine şimdi ma boldi? Opa, hiç imkanı bo'lmayapti. Buncha lattasan. Opa, nima meni bundan boshqa qiladigan ishlarim yo'qmi? Qiziq gapirasiz-a? O'zimdan ortib vaqt ajrata olmayapman. O'zi oyda yilda bir ishimiz tushsa, ukamizni shunda ham vaqtlari yo'q, kattalardan. Opa, ustimdan kulmang. Agar er kerak bo'lsa, ana boring o'zingiz gaplashing. Ana, yoniga boring. Nimaga tushunmaysan? Meni ko'rish xohlamayapti-ku. Xohlamaydi-hamda. Uni o'rnida men bo'lganimda ham. Nima? Nima qilarding? Sen ham ko'chaga haydab yubormiding? Bunaqa demoqchi emasdim, opa. Kechirasiz. Chigarimdan shu gapni eshitsam. Boring. Opa. Opa. Dardimga topdim najot. Ruhimni etdim ozod. Seni uchratdim jonim, sen bilan go'zal hayot. Men baxtliman azizim. Seni sevib yolg'izim, osmonimda yulduzim, sen bilan go'zal hayot. Qalbimni so'raginda. O'zingsan yuragimda, orzuyim, tilagimda sen bilan go'zal hayot. Sen deb uradi yurak. Kiydim men quvonch ko'ylak, shuni bilishing kerak, sen bilan go'zal hayot. Boshginamga sog' bo'lgin. Yashnab turgan bog' bo'lgin. Hech kasal bo'lmay yurgin, sen bilan go'zal hayot. Qanday tushuntiray, ayt. Qanday ishontiray, ayt. Baxtini topdi Ahad. Sen bilan go'zal hayot. Men baxtliman azizim. Seni sevib yolg'izim. Osmonimda yulduzim. Sen bilan go'zal hayot. Hammasiga roziman. Yetadi sabr va toqat. Sevganimda sizni men xiyonat qilmay faqat. Dilimda shubham bor, rost. Sizning harakatga mos. Sizdan bitta iltimos. Xiyonat qilmay faqat. Men topgan dursiz gavhar. Bulg'anmasin dil daftar. Sevsangiz meni agar xiyonat qilmay faqat. Har bir qadamingizni kuzatib yursam sizni, sizdan xatolar izlab xiyonat qilmang faqat. Men sizga ishonganda aldasangiz har kunda yomon bo'ladi unda. Xiyonat qilmang faqat. Bergan bo'lsangiz ham baxt, qilsangiz bir xiyonat, kechirmas sizni ahad, xiyonat qilmang faqat. Hammasiga roziman. Yetadi sabr va toqat. Sevganimda sizni men xiyonat qilmang faqat. Hammasiga roziman. Yetadi sabr va toqat. Sevganimda sizni men xiyonat qilmang faqat.
Menga imkoniyat berganingiz uchun sizdan juda ham minnatdorman. Sayyoraga bo'lgan mehringizni ko'rib, to'g'risi hayron qoldim. U ham sizni juda yaxshi ko'radi. Ishoning, unga sizni dada deyishni umuman o'rgatmaganman. Lekin o'zi sizni shunaqa chaqiradi. Haqiqiy ota bo'lishga harakat qilaman. Mendan, qizimdan mehringizni ayamasangiz, umringizni oxirigacha hech kim bermagan mehrni beraman. Sizga ishonaman. Men ham bu ishonchni oqlashga harakat qilaman. Siz ishingizga boravering bo'lmasa, men o'zim ketaman. Mayli, yaxshi boring. Kechirasiz. Telefoningizdan foydalanib olsam bo'ladimi? Ha, mayli. Sevgan qizim kelish kerak edi. Telefonim uyda qolib ketibdi. Rahmat. Ko'tarmayapti. Begana nomerni ko'tarmaydigan odati bor-da. Ha, aqlli qiz ekan-da. Mayli, yana bir urinib ko'ring. Ko'tarmayapti. Mana oling, rahmat sizga. Uzr, vaqtingizni oldim. Mayli, hech qisi yo'q, arzimaydi. Mana yana bitta balodan qutuldim. Alo, opa. Opa, yaxshimisiz? Ha. Nomerini topdim. Adashmasam, ismi Saida. Endi meni bu ishlarga aralashtirmang. Bo'pti. Alo, eshitaman. Bu Saidami? Ha, menman. Kim bu? Men G'afurning sobiq turmush o'rtog'iman. Sen bilan ko'rishimiz kerak, zarur gapim bor. Xo'sh. Manzilni yuboraman. Seni qanday topganimga hayron bo'layotgandirsan? Albatta. Men ajrashgan bo'lsam ham, erim har doim nazoratimda. Seni bir balodan qutqarmoqchiman. Qanaqa balo ekan u? Orangizda ancha-muncha iliq munosabat bor. Xabarim bor. Lekin aytib qo'yay, u seni aldayapti. Senga nima degan bo'lsa, hammasi yolg'on. Siz buni qayerdan bilasiz? Sen uni endi taniyotgan bo'lsang, men u bilan yashaganman. Menga ham havas emas ajrashish. Xiyonat qildi. Xiyonat. Men buni kechira olmayman. Men sizdan ko'ra ko'proq unga ishonaman. U meni aldagandek, seni ham aldaydi. Mana ko'r. Senga o'xshagan qancha qizlar bilan gaplashgan. Qanchasini ilintirgan.
Kech bo'lmasdan ko'zingni och. Nomardning qurboniga aylanma. Oxir. O'zini sodda ko'rsatganiga ishonma. U juda ayyor. Meni baxtli qilish qo'ldan kelmadimi? Seni ham baxtli qila olmaydi. Bu rasmlar bilan meni ishontira olmaysiz. Seni ham qizingga mehribonlik qilyaptimi? Shu ko'zingni ko'r qildimi? Mana bunga qara. Meni ajrashishimga sababchi bo'lgan rasm. Buni ham qiziga mehribonlik qilib o'ziga yog'dirib oldi. Ishonsang ishon. Ishonmasang o'zing bilasan. Mayli. Sog' bo'l. Yolg'izlik kuyini chal, men yig'lay. Yuragim ezilib ketdi sog'inchdan. Eslamay deyman u qanday unutay, diltorim uzilib ketdi sog'inchdan. Senga nima degan bo'lsa, hammasi yolg'on. Yolg'izlik kuyini chal, men yig'lay. Hayot olib qo'ydi mendan baxtimni. Qalbimni tushunar hech kimsa yo'qday. Do'stlarim aytay men kimga dardimni. Yolg'izlik kuyini chal, men yig'lay. Qiynalib ketdim. Ayriliq o'lim-ku, men qanday chiday o'ylasam ezilib ketar ich etim. Menga ham havasmas ajrashish. Xiyonat qildi. Xiyonat. Yolg'izlik kuyini chaling, men yig'lay. Mehr berib mehr ko'rmagan jonman. Umrim azoblardan tizilgan yo'lday, yomonlar jabridan kuygan insonman. Yolg'izlik kuyini chaling, men yig'lay. Yuragim ezilib ketdi sog'inchdan. Eslamay deyman u qanday unutay, diltorim uzilib ketdi sog'inchdan. Xo'sh, senga yoqdimi? Bu yoqqa bering bo'lamanmi? Saida, nima gap? Nima bo'ldi, gapirsangiz-chi? Tushunmadim sizga nima bo'ldi? Iltimos, endi bizni tinch qo'ying. Men umuman tushunmayapman, sizga nimadir bo'ldimi? Tushuntirib gapiring, iltimos. Qo'ng'iroqlarga javob yo'q. Endi esa bu ahvol. Shu go'dak hurmati aldamasangiz bo'lardi. Ikkinchi marta kuyishdan qo'rqaman degandim-ku sizga. Siz ishonchimni suiiste'mol qildingiz. Hammasidan xabarim bor endi. Shu bolani uvol urmasaydi. O'ylab gapiryapsizmi, nimalar deyapsiz? Kimdir sizga nimadir dedimi, ochiqroq gapirsangiz-chi? Sobiq xotiningiz bilan ko'rishdim.
jin ursin. Aytgandim, bular bir narsani boshlayapti deb. Siz ularning gapiga ishondingizmi? Ha, ishondim. Chunki u gaplarini isboti bilan tasdiqladi. Iltimos, meni tinch qo'ying. Sizni boshqa ko'rishni xohlamayman. Qilgan shuncha mehribonligingiz uchun katta rahmat. Saida, iltimos, meni eshiting. O, menga qara. Sen marazmalar qilib yuribsan. Men seni o'tgan safar ogohlantirganman, to'g'rimi? Pochcha? Nimaga yana meni hayotimga aralashasanlar? Odamda yashashi qo'yasanlarmi yo'qmi? Pochcha o'zingizni bossing. Pochcha dema meni. To'g'risini ayt, nima qildilaring? Men emas, opam qildi hammasini. Unga tushuntirdim. Lekin bunaqa bo'lishini kutmagandim. U meni ham aldadi. Pochchang bilan yarashmoqchiman dedi. Yordam ber dedi. Ey. O'zim bilmagan holda xato qilib qo'ydim. O'sha xatoingni o'zing to'g'rilaysan endi, tushundingmi? Qanday qilib? Hammasini borib aytib berasan, tushundingmi? Biz ajrashishimizda kim aybi bor? Unga hammasini aytib berasan, tushundingmi? Agar ozgina vijdoning bo'lsa, to'g'risini aytasan. Xo'p. Hoy. Saida. Ha, yaxshimisiz? Kechirasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. G'ofur ishga chiqmayapti, ko'rinmay qoldi. Hech bunaqa bola emas edi. To'g'risi xabarim yo'q. Ye? Xafalashib qoldinglarmi? Yoki xafa qildingizmi? Yo'q, unaqa emas. Men uni bilaman. Kimdandir xafa bo'lsa shunaqa bo'lib qoladi. O'zi xafa qilgan bo'lsa-chi? Yo'q, ha. Bunday bo'lishi mumkin emas. U unaqa bola emas. Sizni qanday yaxshi ko'rishini men bilaman-ku. Mayli, rahmat sizga. Men keta qolay. Bo'pti. Sog' bo'ling. Bularga ko'z tegdi-yov. G'ofurga qiyin bo'ladigan bo'ldi-da. Opa! Ha? Tinchlikmi? Menga qarang, nima qildingiz? Meni sharmanda qildingiz-ku? Hech narsa qilganim yo'q. Shunchaki gaplashdim. Nega tuhmat qildingiz pochchamga? Hammasini aytib berdi menga. Maqsadingiz nima o'zi? Namuncha o'shani tomoniga o'tib olding? Nima qilgan bo'lsam ham yaxshi qildim. Uni ham baxtsiz bo'lishini xohladim. Kerak bo'lsa, yana qilaman. Bir umr baxtsiz bo'lish uchun, tushundingmi? U ayolda nima ayb? Uni aybi G'ofurni ko'rib qolgani. Sevib qolgani. Opa, xato qilyapsiz. Odamni ichi bunchalar qora bo'lmaydi. Sizni baxtsizligingizda ularni aybi yo'q. Ko'p aqllilik qilma menga. O'zim ham yaxshi bilaman nima qilish kerakligini. Siz hech narsani bilmaysiz. Agar bilganingizda, o'sha odamni yonidan ketmasdingiz, boshqasini topmasdingiz. Sen ham ishonasanmi shu gaplarga?
Men ishonmayman. Men aniq bilaman. Siz pochchamdan ketib boshqasiga meni yosh bola qilmang. Meni hammasidan xabarim bor. Hattoki o'sha topganingiz ham sizni tashab ketganidan xabarim bor. O'chir ovozingni. Baxtsizlikni emas, baxtli qilishni, baxtli bo'lishni o'ylang. Boring o'shani yoniga. Boringi. Nozim. Ukajon kechir. Afsusdaman. Ukajon, afsusdaman. Meni bezovta qilmang degandim-ku sizga. So'zimni isbotlashim uchun imkon bering. Endi buna ahamiyat yo'q. Sizdan ko'nglim qoldi. Ertaga ko'rishaylik. Mayli, keyin siz xohlagandek bo'ladi. Xo'p. Xo'p. Odamzodni baxtga erishishi osonlikcha bo'lmaydi. Turli xil sinov, to'siq, azoblardan o'tish kerak bo'ladi. Menimcha, sizda ham, menda ham bular yetarlicha bo'ldi deb o'ylayman. Menimcha, endi baxtli yashashga loyiqmiz. Men baxtliman, nolimayman. Agar shu gaplarni aytish uchun chaqirgan bo'lsangiz, men ketdim. Saida. To'xtang. Meni eshiting, iltimos. Sizga aytilgan gaplarning hammasi tuhmat. Bu yoqqa kel. Assalomu alaykum. Siz? Ha, men. Bu yigit sobiq xotinim ukasi. O'sha kuni sizning telefon raqamingizni olish uchun sizning telefoningizdan foydalangan. Hammasi o'z shundan boshlandi. Bu bola fotograf. Uni kolleksiyalar uchun suratga tushib berganman. Feruza sizga ko'rsatgan suratlar hammasi o'sha kolleksiyadan olingan. Maylimi men gapirsam? G'ofir akani o'z akamdek ko'raman. Opam bilan turmushi bo'lmagandan keyin ham hurmatim o'zgarmadi. Faqat opam men jig'liklari sabab bir ikkita xatoliklar qildim. Opamning o'rniga sizlardan uzr so'rayman. Dunyoda har bir odam baxtli bo'lishga haqli. Sizlar ham. Bizni aybimizni deb sizlar ajrashib ketmanglar. Bu o'yinmi? Yo'q, o'yin emas. Haqiqat gaplar. Hayot nimaligini bilmasdan, sevgi nimaligini bilmasdan katta o'yinga aralashib qoldim. Men bu odamni bir paytlar aka deganman. Keyin pochcham bo'ldilar. Bilasiz, hozir unaqa emas.
Lekin men bu odamni o'z akamdek yaxshi ko'raman. Shuning uchun baxtli bo'lishni xohlayman. Ishoning, aldamayapman. Meni kechiring. Opamning nomidan ham kechirim so'rayman. Lekin u chin baxtni tushunmay turib, razil niyatidan qaytmadi. Biroq ishonaman. Xatosini albatta tushunadi. Ungacha bir-biringizni asrab, sevinglar. Ishoninglar. Endi men bora qolay. Bo'pti, gaplashamiz. Mana shunaqa gaplar. Shuning uchun chaqirdim. Qanchalik isbotladim yoki yo'q bilmadim. Lekin men vijdonim oldida tozaman. Baxtimga erishish uchun hamma narsaga tayyorman. Meni kechiring, G'ofur aka. Noto'g'ri tushundim. Xato qildim. Bunisi muhim emas. Eng asosiysi qoldi. Menga ishonasizmi yo'qmi? Endi ishonaman. Meni qo'yib yubormaysizmi? Endi hech qachon. Yaxshi. Eng asosiysi endi ehtiyot bo'lishimiz kerak. U ayolning makrlari endi boshlanadi. Endi bu yog'iga baxtli yashaymiz.